Yoshgina ayol miyomani operatsiya qilaman deb bachadonsiz qolib ketardi. Yaqindagina bir qo'shni davlatdan bir bemor menga murojaat qilib keldi, bachadon miyomasi bilan. Bemor yosh bo'lishiga qaramasdan, bachadon ichidan miyoma o'sib chiqqanligini ko'rdik va chuqurlashtirilgan tekshiruvlarni qildik. Chuqurlashtirilgan tekshiruvlar natijasida bachadonni devorini ichida, demak, o'sha kattaroq, biroz 6-7 santimetr atrofidagi miyoma tuguni borligini ko'rdik va bemorga laparoskopik amaliyotni tavsiya berdik. Bemorni aytishi bo'yicha, bundan oldin bir nechta joyga shifokorlarga ushbu miyoma masalasida borgan va oxirgi marta o'zini davlatida bitta shifokorga borganida laparoskopik amaliyot qilamiz deb laparoskopiyani qilgan va laparoskopiyani qilgan vaqtida qorinni ichiga kirganlaridan keyin u yerdagi miyomani ko'rib, bachadonni olib tashlash kerakligini aytgan. Ushbu bemorda 8 yildan beri homiladorlik bo'lmaganligini inobatga olib, xo'jayini aytganki, "Yo'q, shoshmang, bachadonni, iltimos, olib tashlamang, shundayligicha qola qolsin", deb aytgan. Qorinda hech qanaqa amaliyot qilmasdan darrov chiqishgan va bemorni uyga javob berib yuborishgan. Bemorni gapidan hayron bo'lib qoldim, nega bunaqa debdi vrach deb. Keyin operatsionni tayyorladik, bemorni olib kirdikda, лапароскопический kirsak agar, u yerda bir jiddiy muammo yo'q. Darrov o'sha faqatgina miyomasini oldikda, bachadonni сохранить qildik, ya'ni bachadonni saqlab qolib chiqdik. Bemor 100% homilador bo'lishga tayyor bo'ldi va xo'jayinni urug'ini ham tekshirishni aytdim. Tekshirganimizda muammo bor ekan, uni ham davolanish uchun лечения larni yozib berdik. Hozir ushbu bemorimiz homilador bo'lishga tayyorlanishyapti.